Oson demang shopirga, har kuni tushamiz chuqurga. Sal gazni ko'proq bossam, voydod, jarima kelar uyimga. Mazza bo'ldi, voy jazza bo'ldi. Kuni bo'yi topganim jarima bo'ldi. Shuncha bo'ldi, voy ashuncha bo'ldi. Yig'ib qo'ygan jarimam mashuncha bo'ldi. Taksi chaqirganmidingiz? Namcha qolib ketdingiz, shoshyapmiz. Shoshyapman. Qayerga ekan? Xullas aka, sal shoshyapmiz. Xo'p. Bugun ikkita birov bor, bitta to'y, bitta tug'ilgan kun. Ulgurishimiz kerak. Sal tezroq haydaysiz. Artistmisiz? Menga qarang, 42 dan tez hayda olmayman. Maksimum 45 ta. Yo, men ham keyin jarimalarga tushaverib, uyga продукт olib bormasdan xotin bola chaqamiz siz bilan bir kun to'yga, bir kun tug'ilgan kunga olib boramanmi? Bo'pti, bosing. Qanaqa qo'shiq aytgan so'zi? Cho'pirlar to'g'risida. Artist ham ko'payib ketdi-ya. Oson demang shopirga, har kuni tushamiz chuqurga. Sal gazni ko'proq bossam, voydod, jarima kelar uyimga. Mazza bo'ldi, voy jazza bo'ldi. Kuni bo'yi topganim jarima bo'ldi. Shuncha bo'ldi, voy ashuncha bo'ldi. Yig'ib qo'ygan jarimam mashuncha bo'ldi. Taksi chaqirganmidingiz? Namcha qolib ketdingiz, shoshyapmiz. Shoshyapman. Qayerga ekan? Xullas aka, sal shoshyapmiz. Xo'p. Bugun ikkita birov bor, bitta to'y, bitta tug'ilgan kun. Ulgurishimiz kerak. Sal tezroq haydaysiz. Artistmisiz? Menga qarang, 42 dan tez hayda olmayman. Maksimum 45 ta. Yo, men ham keyin jarimalarga tushaverib, uyga продукт olib bormasdan xotin bola chaqamiz siz bilan bir kun to'yga, bir kun tug'ilgan kunga olib boramanmi? Bo'pti, bosing.